يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين. وبعد، الله سبحانه وتعالى دمد السلام بس علم ابن قيم رحمه الله إغاثة اللحفان كتاب نقشة دوام تامس. خب شيخ تدلر، الباب السابع في أن القرآن متضمن لأدوية القلب وعلاجه من جميع أمراضه. قلب يعني قرآن الكريم بتون قلبنا دوالر و همه کسالیکلردن، بطور کسالیکلردن، اونو علاج نه وزشیگ آگان لگه، دوالش نه وزشیگ آگان لگه. بو کت فهم بو، کت فهم. بعض برادرش کن تایفه‌لر، یعنی علم کلام دن نصیب آگان، استثناسس همه تایفه. علم کلام دن. اولر قرآن آدم‌لرگه دعوت خلیش که قلب اصلاح خلیش که هیت میده دیده. الله تعالی اصلاح اثبات خلیش چون tavhidni isbot qilish uchun ilmi kalom bo'lmasa Qur'onni o'zi yetmaydi deydi. Yani bu juda katta xato bu. Juda katta xato. Qur'on yetadi o'zi. Qalbni isloq qilishga, uni kasalliklarini davolashga Qur'on tamoman yetadi. Mana Alloh taolo aytadiki: "Ey insonlar, sizlarga Robbilaring tarafidan mavize keldi va qalblardagi narsalarning shifosi keldi." Qalblardagi narsaga shifo keldi mana ochiqdan ochiq. Alloh taolo Qur'onda nima deyapti? Qalblardagi narsalarga shifo bor deyapti. Va aytdiki: "Va nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un va rahmatun lil mu'minin." Biz Qur'ondan shifo bo'lgan va mu'minlarga rahmat bo'lgan va shifo bo'lgan narsani nozil qilamiz deyapti. Demak, bu Qur'onda mu'minlar uchun shifo bor va rahmat bor. Agarda shifaa'un deb mutlaq aytib rahmatul lil mu'minin desek, mu'minlarga rahmat bor va shifo mutlaq bo'lib qoladi. Bunda mu'min emas odamlarga ham shifo bo'lib qoladi. Shunda masalan ruqya qilsa, kofir odamga ham ruqya qilsa ta'sir qilish kerak bo'ladi-da Qur'on. Umumiyroq ma'nosini aytsa shunday bo'ladi. Lekin tajribada ko'rilgan narsa bular hammasi. Mu'minlarga-ku gap so'zi yo'q endi, mu'minlarga shifo bo'lishi va rahmat bo'lishida. Oldinda o'tdiki, qalb kasalliklarini butun hammasini jamlagan narsa shubha va shahvat kasalliklari dedik. Qur'on mana shu ikki tur uchun ham shifodir. Ham shubhani ketkizadi, ham nimani? Shahvat kasalliklarini ketkizadi. Qur'onda masalan qat'iy hujjat va dalillardan, bayonotlardan haqni botildan ajratib berayotgan narsalar bor. Mana bu shubhani ketkizadi. Shunda shubha kasalliklari, ya'ni ilm va tasavvurni, idrokni buzadigan shubha kasalliklari bu bilan ketadi. Shu darajada ketadiki, odam narsalarni o'z haqiqatidek ko'ra boshlaydi. Ya'ni asl mohiyati qanday bo'lsa, o'sha haqiqatidek ko'rish degani, masalan, tasavvurda bir narsani tasavvur qilish, to'g'ri tasavvur qilsangiz, to'g'ri hukm berasiz-da. Masalan, dunyoga, mol dunyoga qanday baho berasiz siz deganda, buni haqiqatini Qur'on bizga bayon qilib qo'ydi. Va mal hayatud dunya illa mata'ul g'urur. Bu dunyoni Alloh taolo bir aldov matosi dedi. Mato nima? Foydalanib tashlanayotgan narsa dedi. Bu dunyo darul xulud emas, bu dunyo o'tkinchi dunyo. Buni haqiqati shu. Kimda kim agar buni boshqacha yondashsa adashadi. Dunyoga keyin ibodat qilib sig'inishga o'tadi. Hamma narsa, masalan, ayollarning haqiqati deganda, ayol kim u ayol deganda, hozir masalan g'arb ko'zi bilan qaraganda ayolga bir matodek qaraydi. Narsani sotishda reklama qilishda ham ayol rasmi, tufli sotadi ham ayol rasmi, sumka sotadi ham ayol rasmi. Aeroportiga tushganingizdan hamma joyda ayollarning rasmi bo'ladi. Ayol bir matodek foydalanadi. Ammo musulmonlarda bo'lsa, ayol bu ona, qiz, singil eng ulug' insonlar. Ularni boqish, ularni kiyintirish, ularni davolash kasal bo'lsa, uy-joy bilan ta'minlash, hammasi erkakning bo'ynida. Mana bu narsani bizga shariat shundoq o'rniga qo'yib berdi. Qur'on buni hammasini bayon qiladi. Osmon ostida, ya'ni yer yuzida qat'iy hujjatlar va dalillarni, oliy talablarni ifoda qilib beradigan dalillarni, tavhid bo'lsin, sifatlarni isbot, Allohning sifatlarini isbotlash bo'lsin, qiyomatni isbotlash bo'lsin, nubuvvatlarni isbotlash bo'lsin,
yoki botil mazhablarga, botil dinlarga va buzuq fikrlarga raddiya berish bo'lsin. Bularda hammasini o'z ichiga oladigan Qur'onchalik kitob yo'q. Mana shu Qur'onda hammasini javobi bor, hammasini. Fa innahu kafilun bizalika kullihi. Qur'on mana shuni hammasiga kafildir. Uni to'liq eng vajihlarni eng to'lig'i va eng chiroylisiga ko'ra o'z ichiga olgan va eng aqlga yaqin va bayonda eng fasohatli ko'rinishda o'z ichiga olgan. Demak, Qur'on haqiqatda olganda shak shubhalarga shifo. Lekin bu narsa Qur'onni tushunish va undan maqsadni bilishga to'xtalinadi. 30 bora Qur'onni yodlab olib turib, ichida biror kalimani tushunmasa foyda bo'lmaydi, shak shubhasi ketdi bu odamni. Qalb kasalligi ketdi deymiz. Hamma kasallik o'shanda bo'lishi mumkin. Ham shak shubhada, ham u nima qalbi marazligida, kasalligida to'lgan odam bo'lishi mumkin. Sabab tushunmaydi u odam. Ana shuning uchun biz bilan ajamlar bilan Qur'onni o'rtasida katta bir lug'at to'sig'i bor. Lug'at to'sig'i. Mana bunda farzandlarimizga agar boshdan bosh arabchani o'rgatib, Qur'onni ma'nosini tushunadigan qilib qo'ysak, bu juda ham katta yaxshilikni qilgan bo'lamiz. Qur'onni tushunadigan arab tilini o'rgangan odamdan baxtli odam yo'q o'z aslida. Juda ham katta baxt bu narsa. Qur'onni tushunish juda katta ne'mat. Mana xatmlarda o'tirganda ham, tarovihlarda, namozlarda o'qiganda odam tushunadi, iymoniga iymoni ziyoda bo'laveradi. Tushunmasa o'sha narsa bo'lmaydi. Faqat qorini ovozini yaxshiligi bilan ta'sirlanishi mumkin bo'ladi. Kimgaki Alloh subhanahu va taolo mana shuni rizq qilib bergan bo'lsa, haqni va botilni shundoq ochiq ko'z qalbini qalb ko'zi bilan ko'radi. Xuddiki kecha kunduzni ko'zi bilan ko'rib ajrata olgani kabi. Inson kecha kunduzni qanchalik aniq ko'radi ko'zi bilan, haq bilan botilni shunchalik, masalan, haqni kunduzni ko'rgandek ko'rsa, botil qopqorong'i bo'lib ko'ringandek qalbiga ko'rinadi shu narsa odamga. Va biladiki, bundan boshqa odamlarning kitoblari, fikrlari bo'lsin, ularning ma'qulotlari, ishonch bo'lmagan ilmlar bo'lsin, yoki bo'lmasa hech bir haqdan biror narsani bir foyda ifoda qilib bermaydigan yolg'on gumonlar va taqlid va fikrlar bo'lgan ishonchsiz ilmlar bo'lsin, yoki qalbga hech foydasi yo'q bo'lgan sahih ilmlar ishlar bo'lsin, ya'ni sahih ishlar bor lekin qalbga foydasi yo'q, ular bo'lsin, yoki bo'lmasa to'g'ri ilm boru lekin unga yetishga yo'lni chegallashtirib tashlagan odamlar, gapni uni isbotlashda gapni juda ham uzun qilib yuborgan, foydasi juda kam bo'lishi bilan birga, mana shunday bo'lsin, bularni hammasini ko'radiki, hammasini mana shu narsalar fahiya lahmu jamal, bu Qur'ondan boshqa hammasi mana shu holatda bo'ladi, ya'ni arriq tuyani go'shti baland tog' ustida turgandek bo'ladi. La sahlun fayurtaqo va la saminun fayuntaqal, ya'ni u bir yo'li yengilmaski odam bemalol chiqsa, yoki qiynalib chiqqaningizga yarasha bir go'sht semizmaski uyga olib ketay desangiz, shuncha borganingizga yarasha mana shu ahvol. Ya'ni bu arab tilidagi maqoldan bu. Arablarda mana shu bir narsani qiynalib topganingizga yarasha shumi endi deydigan narsa bo'ladi-ku. O'shanga shu maqolni keltiradi. Lahmu jamalin ghassin, ya'ni qarri arriq tuyani go'shti baland tog'da ustida turibdi. Unga chiqishi o'zi bir mashaqqat. Shuncha mashaqqatini bo'yningizga olib chiqqaningizga yarasha bir semizroq bo'lsa ekanki, uni go'shini olib kelsangiz bu yoqdagilarga. Shuncha joyga borganga yarasha. Bu ilmlar hammasi Qur'ondan boshqa ilmlar mana shu. Hatto ilmi kalomda o'zini ham o'zini ashoblari aytadiku, biz buni tushunmaymiz. O'zini ashoblari aytadiki, biz buni tushunmaymiz. Bu tushunmasa buni odamlar, avom xalqi umuman tushunmasa buni. Buni chavandozlari o'zi bundan tavba qilib, bu narsada umrimizni o'tkizdik, biror bir natijaga erisha olmadik deb turgan bo'lsa, ya'ni odamlarga shunchalik vodiy hamma narsa turganda yana Qur'on tashab boshqasiga o'tish bu johillik bu. Mutakallimlar va boshqalardagi eng yaxshi narsa nimasi, agar bir haqni isbotlagan narsasi bo'lsa ham, Qur'onda bu undan ko'ra chiroyliroq isboti bilan, undan ko'ra chiroyliroq tafsiri bilan Qur'onda kelib turibdi. Agar ularda mana Alloh taoloning yolg'izligini isbotladi mana bu qoida desa agar, bu Qur'onda bor-ku bu gaping. Mana bu oyat undan ko'ra yaxshiroq ham va undan ko'ra tafsiri va fitratga
shundoq nimasi ta'siri aniq ko'rinib turibdi. Falaysa indahum illa takalluf, ularda faqat takalluf va gapni cho'zib yuborish, chigallashtirishdan boshqa gap yo'q. Xuddiki she'rda shoir aytgani kabi, laulat tanafusu fid dunya lama wudi'at kutubut tanaziri tanaziri lal mughni wal am wal al'amadu yuhalliluna yaz'um bi za'min minhum uqadan va billazi wada'uhu zadatil uqadu. Agarda dunyoda bir talash tortishish bo'lmaganda edi, munozara kitoblari yozilmagan bo'lardi. Bu munozara kitoblari xuddi mug'niga o'xshagan, omadga o'xshagan kitoblar debdi. Bu munozara kitoblar. Qozi Abdujabborni nimasi muallifi buni nimasi? Adashmasam o'sha aytilgandi bunga. Qozi Abdujabbor al-Mu'tazili, ya shu. Qozi Abdujabbor Mu'tazili kitoblari, Mughni, Umad kitoblari. Yuhalliluna bi za'mihim. Ular mana shu kitoblarni talashish uchun yozgan. Bir narsani bayon qilish uchun emas, munozara uchun, jidal uchun, jidal kitoblari deyiladi bular. Mujadala qilish uchun. Sen unday desang, unday deyman, sen mana bu savolinga, savolinga savol bilan javob beraman. Sen men mana bu savolimni mana bu joyda aylanib o'tib ketding. Mana bu joyda 2 marta takror qilding. Mana shu gap kechalari bilan gaplashib chiqadi, bir narsani tayini yo'q. Bu yerda odamlar qarab turaveradi. Qaysi yengi ekan deb. Oxir bittasi yengilmoqchi bo'lib qolsa, qulpollarga nima deysan, tabbatga nima deysan deydi. Ya'ni unisi jim bo'lib qoladi keyin. Ular o'zlaricha chigallarni yechyapmiz deyishadi. Aslida o'zlarini qo'ygan narsasi bilan chigal ziyoda bo'lib ketdi o'zi aslida. O'zi chigalni yechib beryapmiz deydi. Lekin qo'ygan qoidalari chigalga chigallikni yana ham ziyoda qildi. Odamlarni adashtirdi. Ular da'vo qilishadiki, siz biz ular o'zlarini qo'ygan qoidalar bilan shak shubhalarni daf qilyapmiz deb o'ylaydi. Fozil odam biladiki, shak shubhalar mana shu bilan ziyoda bo'lganligini. O'zi shifo, hidoyat, ilm, yaqin Alloh taoloning kalomidan, rasulining kalomidan hosil bo'lmasdan ana u shakka tushgan shakkoklarni, shubhaga tushgan, hayratga tushgan ana davdirlarni gapi bilan hidoyat hosil bo'lishi qiziq. Ya'ni bu narsa muhal bo'lgan narsa, bu muhal. Ya'ni Qur'ondan hidoyat topilmasa-da ana shakkoklarning gapidan hidoyat topilsa. O'shalarning kitobini o'qimaguncha mu'min bo'la olmasa odam. Undan ham yomoni o'shalarning kitobini, o'shalarning g'alvuri bilan g'alvurlamasa, Qur'onni zohirini o'qib kopirib qolsa odam. Bu qiziq narsa, bu muhal bo'lgan narsa bu. Lekin ajib, shu narsani qo'yib ular o'zlarini gapini o'tkizgan. Bir qancha dahrlar o'tkizgan. Alhamdulillah hozir yo'qolib ketdi bular. Hozir bularni dumi qirqildi hammasini, faqatgina otib qoldi. Lekin yo'qoldi. Alhamdulillah Qur'on va Sunna zohir bo'lgan vaqtda yashayapmiz hozir biz. Juda ham katta bu ne'mat bu narsa. Bular shakka tushgan odamlar kimlar? Alladina akhbaral waqif ala nihayati aqdamihim. Ularda o'zi borgan qadam bosgan joylarini nihoyasi, o'zi maqsadlaridan unga yetib borgan joyini qayerga borganligini ularda ishidan boxabar bo'lgan eng chavandozlardan biri mana bunday deb ular haqida baho bergan. Ya'ni bu Faxru Rozi bu kishi aytadiki, nihayatu iqdamil uquli iqalu va aktharu sa'il alamina dalalu وأرواحنا في وحشة من جسومنا وحاصل دنيانا أذى ووبال ولم نستفد من بحثنا طول عمرنا سوى أن جمعنا فيه قيل وقالوا. Aqllarda qadam bosishini eng oxiri kishanlash ekan, iqol ekan. Borib-borib yuramayotgan joyga, qimillanmayotgan holatga borib qolgan ekan. Va olamlarning harakatini ko'pi zalolat ekan. Ya'ni borib-borib adashib ketdi zalolatga. Bizni ruhlarimiz o'zimizni jasadimizda begona. Ya'ni ruhim jasadimni tanimayapti, o'zi men kimman, nima edim, qayerga boryapman, qayerdan keldim. Hamma narsa hayratda. Va dunyomizni hosili ozor va zarardir. Biz umr mobaynida bas qilgan bahsimizdan unda qil va qoldi jamlashdan boshqa narsaga erishmadik deydi. Faqatgina dipti-dipti emish ekan degan gaplarda jamlashdan boshqa narsaga erishmadik. Va yana Faxru Rozi aytadilarki, men kalomiy yo'llarni o'ylab ko'rdim, falsafiy manhajlarni tekshirib chiqdim. Ularda birortasi kasalga shifo beradigan
yoki chanqoqni qoldiradiganligini ko'rmadim. Va eng haqqa olib boruvchi yo'llarning eng yaqini Qur'on yo'li ekanligini ko'rdim. Allohning sifatlarini isbotlamoqchi bo'lsang, o'qi Ar-Rahmanu alal arshi istava. Rahmon arsh ustiga ko'tarildi degan oyat. Ilayhi yas'adul kalimut tayyib. Alloh taolaga tayyib kalimalar Allohga ko'tariladi. Mana buni o'qi. Yoki nafida Allohni sifat Allohga to'g'ri kelmaydi men bu narsa deb nafi qilmoqchi bo'lsang, mana bu oyatni o'qi. Laysa kamislihi shay. Hech narsa Alloh taolada emas. Yoki wala yuhituna bihi ilma. Allohni hech kim ilmda Alloh taoloni qamrab ola olmaydi ilm bilan. Ya'ni butun batafsil Alloh taoloni haqida ilmga ega bo'la olmaydi. Mana shularni o'qiyin. Kim aytadilarki, kim agar meni tajribamda tajriba qilib ko'rganda edi, men bilganimdek bilardi deydi. Buni gapni kim aytayapti? Faxrul Roziyki, bu kishi bu ishda eng katta chavandozlardan. Shu kishini aytgan gapi umrini oxirida bir umr qilgan ishim mana shu pushaymonchilikda o'tdi. Shuncha narsalar, shuncha yozgan kitoblari, u qilgan bahslari hammasi mana shu nimada bo'lyapti. Allohul mustan. Shuncha ishni o'rniga 40 ta hadisni jamlab bergan odamni ishi muborak va foydali bo'ladi xalqqa. Bitta hadisni agar sharhlab bersa odamlarga shu manfaatli bo'ladi. Ularda masalan nafidagi gaplari juda ham haddan oshib ketgan. Inna Alloha laysa kaza laysa kaza laysa kaza la yumkinu lahu kaza muhalun alayhi kaza. Alloh taolaga bu narsa muhol, mana bu narsa mumkin emas, mana bunday emas, bunday emas, bunday emas. Faqatgina Alloh taolodan nafi qilishda unaqa emas, bunaqa emas degandan ko'ra ishtimaga o'xshamaydi Allohda bo'ldi. Qisqagina yo'l bilan yetib boryapmizmi? Unaqa emas, bunaqa emas deyishdan ko'ra nafi ijmoliy bo'ladi. Bo'ldi, hech nima Allohga o'xshamaydi. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hech kim Alloh taologa teng bo'la olmaydi. Shu yetadi-ku o'zi. Hamma narsani ma'noni o'z ichiga jamlaydi. Nima qilasiz? Yo'lni chigallashtirib, unaqa emas, bunaqa emas, bunaqa emas. Bu unaqa emas, bunaqa emaslardan maqtashmas, yomonlash kelib chiqib qoladi. Podshohga borib turib, podshohim siz o'g'rimasiz, mutahammassiz, zinodan bo'lmagansiz deursa, maqtash bo'ladimi bu? Unga jazo beraveradi-ku podshoh. Alloh robbul alaminga bunaqangi gaplarni gapiraverish nafi qilyapman, men Allohni tanzih qilyapman, Alloh taoloni poklayapman aybi nuqsonlardan. Senga qoldimi aybi nuqsondan poklash? Shunaqa qilib poklaydimi? Poklasang Alloh va Rasuliga ergashib poklamaysanmi? Alloh va Rasuli nima degan bo'lsa shu narsani aytmaysanmi? Deydigan bir aql yo'q ularga. Fa za inshaduhu va alfazuhu fi oxiri kutubihi. Mana bu narsa o'sha Roziyni kitoblarining eng oxiridagi gapi va o'zini e'loni mana shu bo'lyapti. O'zini xabari shu bo'lyapti. Bu kishi o'zini zamonasini, ahli zamonasini mutlaqo ilmi kalomda, falsafada afzali bu kishi. Eng afzali bo'lgan kishini gapi shu. Bu kishiga o'xshaganlarning gaplari mana bunday o'rinlarda juda ham ko'p. Bu narsa G'azzoliydan ham aytiladi, Juvayniydan ham aytiladi. Bu ishni kim chavandozlardan ko'pchiligida bu narsa tavba, tazarru mana shu ishidan pushaymon bo'lish kelgan. Biz Savoiq kitobimizda va boshqalarda buni aytib o'tdik va ba'zi anavlarda gaplardan xabardor bo'lgan kishilarni gapini ham keltirganmiz, aytadiki, mutakallimlarning ishini oxiri shak ekan degan. Ya'ni mutakallimlarning oxirgi ishi shakka boradi va tasavvufchilarning oxirgi ishi kalla qo'yishga boradi degan. Shatih degani o'sha boyki qaltirab, dovdirab nima qilib qo'y, o'zini yo'qotib qo'yish. O'zini yo'qotish, bu narsa shariatning maqsadimi bu? Dovdirab, yonida turgan narsaga kallasidan ustunlarga urib, devorlarga kallasini urib, deb yiqilib, og'zidan ko'payib, oyoqqa qolib qolish. Bunaqangi narsa bu Rasulullohdan hech bo'lgan, bu sahobalardan bo'lgan bu bunaqangi narsa. Qur'on o'qilsa, tap tashab o'lib yuborgan odamlar masalan. Alloh taolo Qur'onni bu uchun nozil qilmadi-ku. Qur'on odamlarga shifo, rahmat, qalblarni tiriltiradigan yomg'irga o'xshatdi Alloh taolo. Yomg'ir yoqqan paytda qanday o'simliklar ko'karsa, qalbga vahiy kelganda xuddi shunday ko'karadi demadimi Qur'onda? Bular bo'lsa Qur'onda mana shunaqangi nimalarga o'tgan. Qur'on sizni mana shu ya'ni bandalarni maqsad qilgan narsalarning eng yuqorisi bo'lgan maqsadlardagi ishonchni o'ziga aynan ya'ni yaqinda ishonchli ilmni o'ziga joyiga olib boradi. Eng maqsadning oxiri bo'lgan
masalan iymon bir narsaga bir ishonchlik ilmga ega bo'laman degan joyingizga o'sha joyga shundoq qur'on sizni olib borib qo'yadi. Shuning uchun ham bu qur'onni nozil qilgan zotni o'zi buni gapirdi mana shuni va uning qalblardagi shak shubhalarga kasalliklarga shifo qildi va mo'minlar uchun hidoyat va rahmat qildi. Mana bu juda ham katta bir ne'mat bu qur'on. Ammo hozirgacha endi qur'onni hozir aytganimiz shubhalarga shak shubhalarga javobini aytayotgandik. Endi qur'on shahvat kasalliklariga shifo joyi buni aytayotgan bo'lsak bu narsa qur'ondagi hikmat mavuza chiroyli mavuzalar bilan qur'ondagi targ'ib tarhiblar bilan ya'ni targ'ib jannatga qiziqtirish do'zaxdan qo'rqitish bilan dunyodan yuz o'girtirish oxiratga qiziqtirish bilan har xil masal zarbul masallar va unda ibrat va tushuncha olishni har turlari bo'lgan qissalar bilan har xil zarbul masallar bilan qur'on bu narsalarni keltiradi. Salomat qalbni qur'on tezlaydi. Agarda salomat qalb mana shu narsani ko'rayotgan bo'lsa tirikchiligida ham va ertaga oxirati uchun ham manfaatli bo'lgan narsaga tezlaydi va unga zarar bo'layotgan narsalardan qur'on yuz o'girtiradi. Ya'ni yaxshi narsalarga foydali narsalarga chaqiradi, zarar narsalardan qur'on qaytaradi va qalb o'shanda rushdni yaxshi ko'radigan bo'lib qoladi. Ya'ni foydali narsani aytgandan keyin odamni badani ham xuddi salomatlik haligi sog'liqlik ovqatni yeyvergandan keyin bu yoqdagi yomon narsalarni mana kolani ichkisi kelmay qoladi odam. Kolani ichkisi kelmay qoladi. Nima uchun? Toza narsani, tabiiy narsani foydasini bilib o'sha narsani yegan odam kola ichayotgan odamlarga qarab turib rahmi keladi. Lekin qiziq joy odamlar o'shani sotib olib ichadi. Puliga sotib olib ichadi. Ayniqsa yosh bolalarga ichirganda tamom uni o'zi mayib qiladi odamni. Mayib qiladi. Buni bilgan tabibni ko'zda yosh chiqib ketib qilayotgan ishimizni ko'rib. Lekin odam johil bo'lgandan keyin davom etaveradi. Qalb rushdni hidoyatni yaxshi ko'rayotgan bo'lib qoladi. Yomonlikda g'azab qiladigan bo'lib qoladi. Qur'on mana shunday buzuq irodalarni keltirib chiqaradigan kasalliklarni ketkizadi. Ketkizuvchidir, ya'ni ketkizadigan nima Qur'on. Fa yuslihul qalb yoki yasluhul qalb. O'shanda qalb isloh bo'ladi. Qalb sog'lom bo'ladi va qalbning irodalari sog'lom bo'ladi ichidagi va o'zini asli yaratilgan asli fitratiga qaytadi. Va uni ixtiyoriy kasbiy ishlari isloh bo'ladi, joyiga keladi. Xuddiki badan o'zini asli tabiiy holatiga, o'zini salohiyati bilan, sihhati bilan, sog'lomligi bilan tabiiy holatiga, normal holatiga qaytgani kabi, faqatgina qalb xuddi o'shunday faqatgina haqni qabul qiladigan bo'lib qoladi. Ya'ni o'zi asli fitrati o'zi shuda qalbdiki. Asli fitrati haqni qabul qilish. Fitrat buzilib ketsa, vaqtlar o'tishi bilan fitrat buzilib ketsa, haqni qabul qilmay botilni yaxshi ko'rayotgan bo'ladi. Va botilni haq deb o'ylab qoladi. Botilni haq deb o'ylab, mana bu narsa o'sha qalbni teskarib qolganligidan. La yaqbalu illa laban. Xuddiki yosh bola xuddiki faqat sutni qabul qilgandek, toza sutni qabul qiladi. Masalan, sut eng toza, ham rangi ham, uni turishi ham, manfaati ham toza sutni ichadi. Agar uni og'ziga limon bersangiz, bolani beti bujmayib bilasiz qanaqa bo'lib qoladi. Limonni og'ziga siqib yuborsangiz, sut yemaydigan bolaga uni qabul qilmaydi. Tili bilan chiqarib tashlab, betlarini bujmaytirib qoladi. Ana shunday salomat fitrat ham xuddiki haqni yosh bola sutni qabul qilgandek qabul qiladi. Botil narsani xuddiki limonni og'ziga tomiz o'rgandagi holatda bo'lib qoladi. Qalb nima ekan bu deb jirkanib qoladi bu narsadan. Va adal fata kattifli laysa yuqabilu sival mahdi shay'an wastarahat awaziluhu. Mana shoir aytadiki, yigit xuddiki sutdan boshqa narsani qabul qilmaydigan yosh boladek toza bo'lib fitratda bo'lib qoldi va shundan keyin shu bilan uni avozillari uni ayblab uni tanbeh berib yuradigan tarbiyachilari dam oldi deydi. Tarbiyachi odamni masalan o'zi to'g'ri yursa tarbiyachilari dam oladi. Avozil degani o'sha uni nima qiluvchi, unga tanbeh berib yuradigan odamlari shu bilan dam oldi degani, ularga qiladigan ish qolmadi. Fayta g'azzal qalbu minal iymoni val qur'an. Demak, qalb
iymon bilan qur'on bilan qalbni o'stiradigan va uni kuchaytiradigan va uni quvvat beradigan, uni xursand qiladigan, shod qiladigan, qiziqtiradigan va uni mulkini sobit qiladigan narsalar bilan oziqlanadi. Xuddiki badan uni o'stiradigan, kuchaytiradigan narsalar bilan oziqlangani kabi. Va kullu minal har qalb bilan badanda har biri u tarbiyalanishga muhtoj. Badan ham tarbiyaga muhtoj. Badanda odam qo'yib qo'ysa nima bo'ladi badan? Masalan, badanni tarbiyalab bir zak joyda o'tiraversangiz yoki bir shamol keladigan sovuq joyda, zak joyda tepangizda yomg'ir yog'ib, pastiz zak bo'lib, shamol bo'lib o'tiravering. Nima bo'ladi? Yoki zararli ovqatlarni yeying. Bir kunda tamom bo'ladi odam. Bir kunda ishdan chiqadi odam. Odam foydali ovqatlarni yeyishi, uxlash kerak, zararlardan saqlanish kerak. Bu narsa hamma tan olgan narsa. Butun bashariyat aql tan olgan narsa. Qalb ham xuddi shunday. Fayanmu va yazidu hatta yakmul va yasluh. Qalb o'sib, qalb ziyoda bo'lib boraveradi to komil bo'lib solih holatga kelguncha. Xuddiki badan unga foydali bo'lgan oziqalar bilan tarbiyalanmoqlikka muhtoj bo'lgani kabi va unga zarar bo'lgan narsalardan parhez qilmoqlikka, qilishga muhtoj bo'lgani kabi qalb ham xuddi shunday. Unga faqat manfaatli bo'lgan narsani berish bilan va unga zarar bo'layotgan narsalarni daf qilish, qaytarish bilan o'sadi qalb. Ana shunday badan ham xuddi shunday edi, qalb ham shunday, ya'ni bu demak badanga ekanda falayan mu illa bi atoyman yanfa'u. Badan unga manfaatli bo'lgan narsani berish bilan, unga zarar bo'lgan narsalarni man qilish bilan o'sadi. Xuddi shunday qalb ham o'sib, uni rivojlanishi, salohiyatini tamomiy bo'lishi mana shu bilan bo'ladi. Ya'ni foydali narsani olib kelish, zarar narsani qaytarish, daf qilish. Bunga yetishga mana shu narsaga Qur'on, faqatgina Qur'on orqaligina yo'l bor. Mana shu qalbni quvvatini berish va uni zarardan tiyadigan narsa Qur'on bilan bo'ladi. Agar Qur'ondan boshqalaridan bunga narsani bir qandaydir yetib borsa ham juda kam nisbat bo'ladi. Kam nima? Psixologlar hozir qandaydir bir qalbni xotirjam qilgandek bo'ladi. Vasvasa bo'lib qolgan odamlar bir psixolog bilan gaplashib, palon pul bersa har soati pul ulardi, minuti pul. U o'tirib turib bir soat aldab o'tirish kerak uni. Qo'y deydi, bo'sh ber hammasiga deydi, e'tibor berma deydi. Yonib kuyib ketsa, sen farq qilma desa, keyin odamday rohatlangandek bo'lib, rostdan ham men ahmoq bo'lgan ekanman, bekardan bekarga kuyib yurgan ekanman deb bir yengil bo'lganday bo'ladi-da, u odamni bunday teparoqqa olib chiqib qo'yib, tagida narvonda olib qo'ygandek bo'ladi. Psixologlarning qilgan ishi shu. Unga yo'lini ko'rsatib bera olmaydi, tamomiy hayotida yo'lni ko'rsatib bera olmaydi. Eridan bezor bo'lgan ayollar bilan bir gaplashsa, bir rohat bo'lgandek bo'ladi, keyin bir ikki oydan keyin qarasangiz, eridan ajralgan bo'ladi. Beri yurgan bo'ladi. Qani psixolog unga kelsa-da, uni oldingi holatiga qaytarsa, qaytara olmaydi. Ana shunday, agar yaxshilikka erishsa ham, ozroq bir nimadirga erishadi, la yuhassilu tamamal maqsud, lekin tamom maqsadni ifoda qilib bera olmaydi, hosil qilib bera olmaydi ular. Qur'ondan boshqa narsa. Va xuddi shuningdek, ekinlar ham mana shu ikkita narsasi bilangina bo'ladi. Bittasi uni o'stiradigan quvvat, ikkinchisi uni zarardan himoya qiladigan parhezi, himoyasi. Mana shu paytda aytiladi, ekin o'sdi, komil bo'ldi deyiladi ana endi. Ana bu paytda ekin o'sib komil bo'ladi, o'sha kerak narsani berib tursa, o'g'itini bersangiz, kerakli o'g'itini bersa, suvini bersa, issiq nimasini, issiqdan nasibasini bersa, undan keyin uni zarar bo'layotgan narsalar molib ketmasa, qurtib ketmasa, undan keyin hosilingiz bo'ladi, bir narsaga erishasiz. Xuddi shunday, qalb ham xuddi shunday va tamoman xuddi shunday odamning badani ham xuddi shunday. Insonning badani quvvat bo'layotgan narsalarni yeb turish kerak odamda necha xil element bor odam badanida. Masalan, ali Mendelevni davriy sistemasidagi hamma element bor deydi odam badanida. Hamma narsa, temir ham bor, oltin ham bor, boshqa hamma narsa bor. Demak, o'sha narsalarni odam tuproqdan o'sha elementlarni olib badaniga o'rnini to'ldirib turmasa, masalan, kalsiy kamayib ketyaptimi? Ko'rasiz, suyaklar kamayib, murtlashib, buyog'i odam nima bo'lib qoladi? Ishdan chiqib qolaveradi. O'shani o'rnini to'ldirib turish kerak. Bu narsa oziqadan olib turadi va undan tashqari unga zarar bo'layotgan narsalarni, uni tashqaridan kelayotgan zararni qo'ymaslik kerak. Badan shu bilan o'zini kamolatida yuradi.
salohiyatida yuradi. Qalb ham xuddi shunday. Qalbni quvvatlaydigan narsa va uni zararni ketkazadigan. Buni nima kafolatlar beradi bizga qalbdikini? Qur'on. Qur'onda uni quvvati bor, Qur'onda uni zararini daf qilayotgan mavizalar bor. Shunday. Allohu a'lam va sallallohu alayhi va sallam va nabiyina Muhammadin va alihi va sahbihi ajmain. Alhamdulillahi robbil alamin.